Assalomu alaykum chorva obzor kanalining qadrli obunachilari va biz muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqi bozori, qo'zi ishqi bozori, qo'chqor ishqi bozori. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz akalar. Bugungi video syomkamiz mana shu 12 bosh qo'zi qo'chqorchalarimiz kelgan akalar. Hamma ma'lumotini video davomida qo'ldan kelgancha berishga harakat qilamiz. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, like tugmasini bosib, mana shunday qo'z olaman degan akalarimizga videoni tarqatib, fazilatlisi qilib tarqatishni esdan chiqarmaymiz. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga chorshanba, bugun 12-iyun 2024-yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, qani unda biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshlab oldik. Soni 12 dona, 4 oylikdan 5 oylikgacha bo'lgan qo'zlar kela mana. Hisori qo'zlar. Xudo xolasa, tabapshi ko'chatlarida. Hammasi bir qora bir yurgan, hozir bitta-bitta shuab ko'rsatib qo'yamiz. Ushlang. Akalar, hozir qo'zlarni ushlab ko'rsatib qo'yamiz mana. Zotga bog'imini akalarimizga tavsiya qilaveramiz mana. Mana qo'zlar badani semizlardi. Hammasi qo'chqor akalar, 12 bosh qo'zi qo'chqorlar. Buyurun. Qaytaramiz. Akalar, obunachilarimizga lekin hammasini tavsiya qilaveramiz. Bir joyga olib boqadigan qo'zlar mana. Toza hisorlardan. O'tgan yani akalar, hali 24 soat ham bo'lgan yo'q. Kecha-kechasi yetib keyin chashoqlar chiqmaydi. Jularni oldirib qo'ydik, tayyor. Olib borib bog'ilsa bo'ldi. Akalar, badani bog'lasa yaxshi. Hammasi bir xilda, 12 dona bitta obunachimizga. Xo'p, akalar, qo'zlarimizni dastavgilari Samarqandgacha bespulatni. Uzoq joylar bo'lsa, kelishgan holatda bo'ladi. Telefon qilsangiz, telefonda ish bitadi. Yana bitta ushlab ko'rsatib qo'yinglar. Akalar, mana. Jonivor joyingiz. Mana. Zotga go'shinalishga boqaman degan akalarimizga. Kashlang svetlardan tavsiya qilaveramiz mana shuna. Vobshe uzunlaridan. Bo'ylari akalar 70 plus minus. Videoda o'lchab ko'rsatib beriladi. Telefon qilsangiz akalar, videosini tashlab ko'rsatib qo'yiladi mana. Qo'zlar lekin ko'chatlari kelgan qo'zlar. Don olaman deganlar ham optimga ham sotiladi. Xo'p akalar, bular narxiga keladigan bo'lsak 2 million so'mdan, xudo xolasa hammasini olaman deganga kelishadigan joyi bor. Telefon qilsangiz, telefonda ish bitadi. Don yo'q bo'lsa holatiga qarab kelishaveramiz. Akalar, 2 million so'mdan kami ham bor. Qo'zlar va ko'chatlar akalar, qo'zlar. Hamma obunachilarimizga tavsiya qilaman, hammasi bir qo'ri. Xo'p akalar, mana shu kelinoy nomerga aloqa chaqirasiz, 24 soat xudo xolasa xizmatdamiz. Ko'proq olaman deganlar, hali davom bor, aloqa chaqirasizlar.